Bugün boring, dedi. Tushimda ayon bo'ldi. Qarz olib, ikki qavatli dang'illama hovli quribmiz. Har joyning ham o'z egalari bor xotin. Yana yotig'i bilan tushuntirishga urindi Akbarali. Begonaga shuncha pulni berib yuboradigan ahmoq yo'q. Qolaversa, foizi ham falon pul bo'ladi. Qanaqa foiz? Hayron bo'lib so'radi xonisi. Akbaraliga jon kirdi. Surishtirib ko'rdim xotin, dedi u darhol. Men ham bekor yurganim yo'q. Yillik foizining o'zi 36 ekan. U nima degani? Battar ajablandi xonisi. Akbarali sudxo'rlikning mohiyati haqida biroz tushuncha bergan bo'ldi. Ammo do'st dushmanning ko'zini kuydiradigan yangi dang'illama uy ilinjida yurgan ayol bu izohlarni unchalik tushunmadi. Avvallari qarz oldi, xotin ol, xotin yonga qoladi deyishardi, dedi juvon qat'iyat bilan. Endi bu maqol o'zgargan. Endi qarz oldi, uy sotib ol, uy yonga qoladi. Qarzni bir amallab qaytarasan deyishadi. Akbarali yana kuyib pishib bir nimalarni tushuntirishga urindi. Befoyda. Qolnisi bir gapni to'tiqushday takrorlayverdi. Odamlar olyapti-ku. Oxiri jig'i bironi chiqqan Akbarali yangi kiyimlarni kiydi-yu, atrofida girdikapalak bo'layotgan xotinining olqish duolari ostida shosha-pisha uyni tark etdi. Akbarali bejiz xavotirlanmagan ekan. Uy qurish yoki sotib olish uchun qarz undirishning ham o'ziga yarasha qonun qoidalari, yelib yugurib to'g'rilanadigan bir qop me'yoriy hujjatlari bor ekan. Ammo eng asosiysi, qiymati olinayotgan qarz miqdoridan kamida bir u chorak barobar ko'proq bo'lgan garov mulki kerak ekan. Akbaralida garovga qo'yishga arzirli mulkning o'zi yo'q edi. Mabodo bunday mulkni topgan taqdirda ham olgan qarzini vaqtida qaytarishga ishonchi yo'q edi. Akbarali erta indin ko'rilyapti. Komissiya yig'ilsin, deb yana 1-2 oyni amallab o'tkazdi. Biroq xonnisaning ahvoli tobora yomon bo'lib bormoqda edi. Erining kurakda turmaydigan bahonalarni eshitdi deguncha, lablari bir-bir uchib, rangi ko'karib ketayotgan juvon endi sira tilini tiyib tura olmaydigan bo'lib ham qolgandi. Akbarali yaxshi gapirib ham ko'rdi. Baqirib chaqirdi ham. Hatto 1-2 marta qo'l ham ko'tardi. Bari befoyda. Uy haqidagi orzu-havas juvonning butun o'y-xayolini egallagan. Tabir joiz bo'lsa, qonini ham zaharlab ulgurgan va endi xolnisani bu darddan foriq qilish juda-juda mushkul, amalda bajarib bo'lmaydigan yumush edi. Boshini ming bir eshikka suqib ko'rgan Akbarali nihoyat o'ylay-o'ylay allaqachon yangi o'zbekka aylanib ulgurgan Akmalning dang'illama xonisi orzu qilgandan ham ko'rkamroq bo'lgan hovlisiga bordi. Akmal avval o'zini rosa taroziga soldi. Pul topish qiyin bo'lib boryapti, dedi u nasihat ohangida. Pulni sarflash oson. Hali 4 ta jiyanni o'qitishim, 3-tasining to'yini qilib berishim kerak. Barisining tashvishi mening bo'ynimda. Xullas, Akbarali sarg'ayib turaverdi. Akmal nasihat o'qishini qo'ymadi. Axiri 3-chi bor bosh egib borganida Akmal sal yon berganday bo'ldi. Mayli, dedi u katta iltifot ko'rsatayotganday, sal mensimagan ohangda. 5000 ko'kidan berib turaman. 1 yilga ustiga 20% qo'shib 6 qilib qaytarasiz. Agar qaytara olmay qolsangiz, Akmal Akbaraliga sinovchan tikildi. Akbarali mahzun tarzda yelka qisarkan, bir amallarmiz, deb mung'irladi. Osmondan pul tushmaydi jo'ra, sizda aniq biznes plan yo'q. O'zingiz o'rgatsangiz, ojizona mung'irladi Akbarali. Hammaga o'rgataversam, o'zimga nima qoladi? Pichinqildi Akmal. So'ng murosa ohangida dedi. Ha, mayli, birga ishlaganimiz hurmati. Ozgina yordam beraman. Lekin qolgani o'zingizga havola. Qattiq bo'lishingiz kerak. Bir so'mni bir joyga bekorga sarflamang. Shuning uchun mayli, arzimasa ham uyingizni garovga qo'yib turasiz endi. Akbaralining yuragi simillab og'rib ketdi. Bir xona bo'lsa ham, har qalay o'z uyi. Ta'mirlay verib charchamaydi.
xuddi kengayib qoladigandek. Ammo boshqa iloj ham yo'q edi. Akbarali rozi bo'ldi. Ishiga puxta akmal, kelishuvni notarius orqali rasmiylashtirishni talab qilib turib oldi. Akbarali xotinini ko'nmaydi deb yuragi pukkillab turgandi. Yo'q, ko'ndi. Faqat quvonch bilan ish qilib, endi hovlili bo'lib qolamizmi? Deb so'radi. Bunga javoban Akbarali bosh irg'ab qo'ydi xolos. Qolnisa yosh boladay chapak chalib osmonga sakradi. Ure, endi katta uyimiz bo'ladi. Biroq holva degan bilan og'iz chuchib qolmas ekan. Akmal juda oddiy qilib biznes planning mohiyatini aytib bergandi. 1-2 minglarga 6 sotuq yer sotib olish, 1,5 minglarga poydevor ko'tarish, 20 mashina tuproq olib kelib, yoz bo'yi g'isht qo'yish, darrov devorni ko'tarishga kirishish, 2 xonalik vaqtinchalik uy qurib olib, o'sha yerga ko'chib o'tish va qolganini asta-sekin quraverish. Ya'ni tor joyda, ya'ni xonalari xususiylashtirilgan oilaviy yotoqxonadagi katalakda osh yegandan ko'ra 6 sotixli katta yerda musht yeyish. Biroq bularning bari aytishga oson edi. Orada quvonchdan ko'zlari charaqlay boshlagan, yuz terisi silliqlashib chiroyli bo'lib ketgan, go'yoki 10 yoshga yashargan xolnisaning baxtiyor kunlari demasa, Akbarolning bosh tashvishdan chiqmay qoldi. Akmal maslahat bergan shahar chekkasidagi uy joy uchun qurilish uchastkalari ajratilgan joylarning ham narxi oshib ketibdi. Dallollardan biri ishonch bilan qayerga borsangiz boravering, 4000 dan kamiga yer yo'q, dedi. Akbarali izlayverdi. Oxiri uy qurish uchun olib qo'ygan 6 sotix yerini 3000 ga sotishga rozi bo'lgan bir odamni topdi. O'zini Mansur deb tanishtirgan bu odamning aytishiga qaraganda, o'g'lini shoshilinch uylantiryapti ekan. Shuning uchun pul zarur bo'lib qolibdi. Bo'lmasa-ku, kelajakda oltinga teng bo'ladigan yerni arzimagan pulga sotib yuborishni xayoliga ham keltirmagan ekan. Kelajakda oltinga teng bo'ladigan yer o't bosib yotgan quruq yer edi. Akbarali shunga ham quvondi. Bunaqangi savdolarga ish tushib yurmagan Akbarali yer egasining o'zidan yo'l-yo'riq so'radi. Mansur aka tilxat yozib berdi. Akbarali 3000 ni sanab berdi. Savdo sotiqdan so'ng oradan bir haftaga yaqin vaqt o'tdi. Akbarali ishdan ta'tilga chiqdi. Bir kuni erta tongda o'zi sotib olgan yerga keldi. U yer chekkasini belgilab chiqmoqchi. So'ng esa ustalar bilan gaplashib, poydevor qurish ishlarini boshlab yubormoqchi edi. Hali quyosh ufqda yuz ko'rsatmagan edi. Shunga qaramay atrof yorug'. Akbarali shudringa ko'milgan o't o'lanlarni bosib o'tib dalaga keldi. Ajabki, u sotib olgan yerda novcha bir kishi g'imirlab yurardi. Akbarali shoshib shu tomonga yurdi. Salom alik, hormang bor bo'linglardan keyin novcha kishi g'urur ila shu yerni 3000 ga sotib olganini aytib qoldi. Akbarali garangsib qoldi. So'ng simillab og'rigan yuragini siqimlarkan, quruqshab ketgan lablarini yalagancha, adashmayapsizmi? Deb so'ray oldi xolos. Endi novcha kishi Akbaraliga ajablanib qaradi. Bo'ldi qiziq hangomalar. Tez orada ayon bo'ldiki, Mansur aka deganlari xuddi shu 6 sotix yerni 4 kishiga sotgan ekan. Aslida yer Mansur degan odamga tegishli emas ekan. Mansur aka deganlarini topib bo'lmadi. Aytishlaricha, aldanganlardan bittasi militsioner yordamida uni bir amallab topibdi. Ammo Mansur aka deganlari "Men senga yer sotmaganman?" deb turaveribdi. "Sotadigan yerim ham yo'q" debdi keyin. Shunda tilxatni ko'rsatishibdi. Mansur aka deganlari ilonning yog'ini yalagan ekan. Bu notarius tasdiqidan o'tmagan bir pullik ahamiyati yo'q deb turib olibdi. So'ng o'zini topgan odamga do'q urishga tushibdi. Esingdan chiqdimi? 4 ta sheriging bilan kelib meni urib tepib, o'ldiramiz deb qo'rqitib shu tilxatni yozdirib olganding. Xullas shunaqa gaplar. Ozgina ilinch, umid bor. Ammo buni eshitganidan so'ng Akbarali chuv tushganini angladi. Mol achchig'i, jon achchig'i. Shusiz ham necha kundan beri uyiga kech,
Xolnisa uxlagandan so'ng borib, tong saharda chiqib ketayotgan xotini uchrab qolganda esa, qurilishni boshlab yubordim deb qutilayotgan Akbarali bu zardaga chiday olmadi. Akbarali chap ko'ksini changallagancha yerga gursillab yiqildi. Yurak kasali yomon bo'larkan. Haliyam shifokorlarga rahmat. Ammo asablari qaqshab yurgan yigitning chap qo'li va chap oyog'i ishlamay qoldi. Tilida ham o'zgarish yuz berdi. Endi g'oldirab, juda qiynalib gapirar, uning nima deyayotganini anglash juda qiyin edi. Erini o'ylayverib, dardi dunyosi qorong'i bo'lib ketgan xolnisi Akbarali akasining sal o'ziga kelganini ko'rib yengil nafas oldi. Xayriyat dadasi, dedi u eriga mehribonlik bilan boqib. Xudo joningizni qaytarib berdi. Endi tuzalib ketasiz. Hali katta-katta uylar qurib, bolalarimiz bilan rohatda yashaymiz. Bezovtalanib qolgan, rangi quv o'chgan Akbarali jon holatda nimadir deb g'oldiradi. Ammo xotini uning gaplarini tushunmadi. Shu oqshom Akbaralining ahvoli yana og'irlashdi. Kunlar shu zaylda o'tib borardi. Akbarali o'zi shifoxonadan chiqadigan kunni dahshat va vahim bilan kutardi. Ana unda izoh berishga to'g'ri keladi. Hovliku qaytmaydigan bo'lib qo'ldan ketdi. Unga qo'shilib 3000 qulog'ini ushlab ketdi. Ammo eng yomoni, Akmalga qarzni qaytarish kerak bo'lgan kun tobora yaqinlashib kelmoqda edi. 6000 ga. Demak bir xonali uy ham ketadi. Unda er-xotin ikki bola bilan qayerda yashaydi? Akbarali tinmay shuni o'ylar, o'ylagan sayin boshi misday qizib, miya tomirlari otilib ketguday bo'lib o'rtib chiqar, yuragi gursillab urar, chap oyoq qo'lidagi jonsizlik, sovuqlik asta-sekin o'ng tomoniga ham o'tib borayotganini his qilardi. Endi nima qilaman? Deya shivirlardi u alam bilan bunday kezlari. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.